Yakkasaroy tumanida Xitoy fuqarosining uyidan ichida 260 ming AQSh dollari bo'lgan seyf o'g'irlangan. Bu haqda 102 raqamiga xabar berilgan. Voqea joyiga yetib borgan tezkor xodimlarga uy egasi kunduzi uyni tozalashga kelgan ayol eshik ochiqligi haqida xabar berganini aytadi. Yakkasaroy tumanida Xitoy fuqarosining uyidan ichida 260 ming AQSh dollari bo'lgan seyf o'g'irlangan. Bu haqda 102 raqamiga xabar berilgan. Voqea joyiga yetib borgan tezkor xodimlarga uy egasi kunduzi uyni tozalashga kelgan ayol eshik ochiqligi haqida xabar berganini aytadi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida 5 nafar jinoyatchilar Toshkent viloyati Bo'stonliq tumanidan qo'lga olindi. Bir nafar esa Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumanidan qo'lga olinib, hozirgi kunda ularga nisbatan tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, qurilish mollari bilan savdo qiluvchi xitoylik tadbirkor qo'lida ishlagan yigitlardan biri 2 yil oldingi kelishmovchilik sabab o'ch olish niyatida o'rtoqlarini yollab, tadbirkorni qo'rqitib qo'ymoqchi bo'lganini aytadi. O'sha vaqtda so'kkan. Onangla so'kkan, qo'shilib ukasi meni tepgan. Endi uni eslashim sabab yaqinda mahallasidan o'tib ketayotganimda mashinasini ko'rib qolib tanidim o'shaniki mashinasini. Bolalarga aytdim, keyin shu yerda turar ekan deb. Bolalar keyin o'zlari bo'ldi, o'zimiz gaplashamiz deb ketdi. Bundan 4 kun oldin meni ham bo'lgan bo'lmagan so'zlarimni haqorat qilib Jahongir ismli kam ustida mashina haydab yorib ketayotganligi sababli gaplashib uzr so'rasa uzrini so'ratdi. Shunday holatda borgandim. Yigitlar kunning birinchi yarmida 2 kishi bo'lib Yakkasaroy tumanining Qushbegi mavzesida xitoylik tadbirkorning vaqtincha yashash uyiga borib, eshikni buzib ochishganida u uyda yo'q bo'lgan. Muhammad ismli o'rtog'im bilan bordim. Eshigini 5 minutlar chamasi taqillatdik, ochmadi. Stroykada ishlaganligim sababli bolalar bunga shurpaver drill apparatini olib ketgandim. O'shanda zamoga tiqib bosgandim, ochilib ketdi. Yigitlar tadbirkorni qo'rqitib qo'yish uchun ham uning uyini videoga ola boshlagach, uyda yashirin seyf borligini payqab qolgan. Seyf mana turdi. O'tib ko'rsatingchi. Mana seyf mana bu yerda turdi seyf. Sefti sekin ag'darib oldim men o'zim. Buni olib ketamiz dedi. Olib chiqamiz bo'ldan dedi. Keyin men o'zim ko'tarib olib, sraz olib chiqdim bo'ldan. Abdulatov o'rtog'imga telefon qilib, shunaqa sef bor ekan, kvartiraga olib bormoqchimiz dedik. U mashinasida keldi. Rajentrada. Va uyga olib bordik. Pul solingan seyf yigitlarning ijara uyiga olib borilgach, bolgarka yordamida kesib ochiladi va pullar o'zaro taqsimlanadi. Ichidan 26 pochka AQSh dollari da chiqdi. Va undan men 7 pochka, Muhammad 7 pochka, Abdulatov 9 pochka olishdi. Kvartiraga Jahongir, Og'abek, Mirjalol ismli ukalarimiz kirib kelishdi. Ular ham shu yerda bo'lganligi uchun hech narsani, o'g'irlikni, bunaqa holatlarni bilishmagandi, lekin biz bir pochkadan pul berdik ularga. Shundan so'ng yigitlarning 5 nafari Toshkent viloyatining Bo'stonliq tumaniga dam olish uchun jo'nab ketadi. Bir nafari esa Surxondaryo viloyatiga o'z uyiga ketadi. Yigitlarning barchasi hali pullarni ishlatib ulgurmasdan tezkor xodimlar tomonidan o'z vaqtida ushlab kelindi. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Kechirishlaringizni so'rayman. Qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Hozirda mazkur holat yuzasidan yigitlarga nisbatan jinoyat kodeksining 169 moddasi 4-chi qismi, ya'ni o'g'irlik bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Yigitlarning arzimagan kelishmovchilik sabab o'ch olish maqsadi bugun ularni panjara ortida o'tirishga majbur qilmoqda. Shu o'rinda eslatib o'tamiz, o'zaro janjallarda kimningdir ustidan hukm chiqarib jazolashga aslida hech kimning haqqi yo'q. Bu kabi muammolar qonun doirasida hal etilishi lozim.